Qoraqalpog'istonda inspektor o'z vazifasini bajarish chog'ida hushyor harakat qilgani uchun 50 nafardan ziyod yo'lovchining hayoti saqlab qolindi. Hozir shu haqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan Miskin yo'l patrul xizmati maskanidan Toshkent Nukus yo'nalishida yo'lovchi tashuvchi yutong rusumli avtobus harakatlanib o'tayotgan paytda mazkur maskanda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Baltabayevning hushyorligi sababli avtobusning orqa tomonidan olov chiqqanligi o'z vaqtida aniqlanib, avtobus zudlik bilan to'xtatilgan. Salondagi 55 nafar yo'lovchi hamda 2 nafar haydovchi tezkorlik bilan evakuatsiya qilingan. Yo'l patrul xizmati inspektorining tezkorligi va o'z vaqtida amalga oshirgan sa'y-harakatlari sababli avtobusdagi barcha fuqarolar hayoti saqlanib qolingan. Ushbu hodisada tan jarohat olganlar yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, yong'in avtobusdagi elektr simlarining qisqa tutashuvi sababli yuzaga kelgan.